Albatta, aynan mana shu lahzalardan boshlab ilk sovg'alarni qabul qilasiz. Qo'shiqlar va raqslar qanotida. Bugun siz uchun Sherali Bekmurodov boshchiligidagi Bek vokal cholg'u ansambli hamda Durdona raqs teatri siz uchun xizmat qiladi. Marhamat. Davom etamiz. Qo'shiqlarimiz sizlar uchun. Buncha yaxshi bo'lmasang, buncha yaxshi bo'lmasang, toshkanim onam, toshkanim onam, toshkanim onam. Seni bir pas ko'rmasam, ko'zlarimdan Bir gün bu işten korkarım.